Endi menga qara, Shodijon. Menga haydasang shu bitta eshak kerak edi. Yaxshi bitta eshakcha yo'qmi senga? Eshak bor. Qanaqasidan kerak? Qanaqa eshaklaring bu? Xohlasang oqidan bor. Xohlasang qarasidan bor. 2 milliondan boshlanadi. 10 milliongacha eshaklarni tilidan bor. Ibi, ibi, sen 2 milliondan 10 milliongacha eshak sotibsanmi sen, ha? Ibi, o nima buncha qimmat? Iye. Nima qilish kerak? Gayga tushmasang u bilan, prava so'ramasan. Nima qilish kerak? Tekingina yurgan eshak bo'lsa, xohlasang ol, xohlamasang sog' bo'l. Ketaver. Endi menga qara, Shodijon. Menga faqat eshak minishga kerak, yuk toshishga kerak, jo'rajon. O'sha uchun menga arzonroq qilib bergin. Haymi? Yo, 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 yo. Jo'rachiligimiz hurmatida endi. Yo, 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 yo. Alo. Ha. 80 mingdan kilosi. Hozir klient bor edi, keyin telefon qilaman, maylimi? Mayli, mayli. Ha, ha, ha. Ana. E, sen eshak go'shtini ham sotyapsanmi sen? Sen endi qarab o'tir. Man san uyingga hozir bepul etib bermasang eshakni, man seni